Китайский штапель matosdan bo'lgan ko'ylaklar 150 mingdan, bunaqasi bo'lishi mumkin emas. Aksiya mana bunaqa bo'ladi. Qizlarjonlar, sizlarni talabinglarga binoan Hadicha Brend Optim do'koni sizlar uchun aksiyalarni boshladi. Enimdagi ko'ylakni ko'rsanglar bo'ladi, fasonlarni dodasi hisoblanadi. Ustilarida полный Swarovski toshlar bor. Kir moshinaga solib yuvsanglar ham umuman kirishib ketmaydi matosi, toshlari ham tushib ketmaydi. Yenglarini qaranglar, juda ham chiroyli, nozik did bilan ishlangan. Образный qomatinglar umuman ko'rinmaydi. Mana, qizlarjonlar, mani enimda ko'rsanglar bo'ladi. Ikkita yonida рабочий карман lar bor. Sifatga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ta'rif beradigan bo'lsam, qizlarjonlar, kun o'tib ketadi. Tez kelinglarda foydalanib qolinglar. Bunaqa 150 mingdan qayerda ko'ylak olasizlar? Albatta, Hadicha Brend Optim do'konida. Fasonni ko'rdinglar, расцветка lari, qizlarjonlar, eng so'nggi trenddagi 4 xil расцветка da. Размер larini aytaman, 46 dan 64 gacha большемерка kiyadigan, batal kiyadigan opa singillarimizni tez kelib ulgurib olinglar. Bunaqa aksiyalar har doim ham bo'lavermaydi. Videoni oxirigacha ko'ringlar, bizani kuzatinglar. Sizlarga yana boshqa tovarlarimizni ham hammasini aksiya qo'yib beraman. Har doimgidek 12 ta viloyatga доставка larimiz ishlayapti. Bemalol do'konimizga kelib, kiyib ko'rib, xarid qilib olib ketsanglar ham bo'ladi.